Real Madrid Lukaku bilan shartnoma imzolashi mumkin. Madridning Real klubi hujumchi Romelu Lukaku e'tibor qaratmoqda. Yaqinda Milan klubi belgilik futbolchini sotib olmasligi, Chelsea esa uni o'z tarkibiga qaytarishni rejalashtirmayotgani haqida xabarlar paydo bo'lgan edi. Fichages nashrining xabariga ko'ra, Real Madrid bu vaziyatdan foydalanishga tayyor. Qayd etilishicha, Lukaku Benzemaning o'rniga emas, balki qo'shimcha kuch sifatida sotib olinishi mumkin. Transfermarkt portali Romelu Lukaku'ni 55 million euroga baholagan. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlariga ega bo'lgan Soft Savdo internet-magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga skidkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi, shularni xarid qilishingiz mumkin va ro'za-i Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alxadayi, qorasedana yog'i, ozdirish, semirtirish, soch-soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor. Virgil van Dijk Liverpool mutasaddilariga maslahat berdi. Liverpool himoyasi Virgil van Dijk jamoa eng yuqori darajada bo'lishi uchun bir qator yangi o'yinchilarni olib kelish kerakligini aytib o'tdi. Gollandiyalik futbolchi shuningdek tark etayotgan futbolchilar o'z vaqtida sifatli o'rinbosarlar bilan to'ldirilishi kerakligini ta'kidlagan. Agar biz oxirgi 5 yildagidek darajada qolishni istasak, yangi futbolchilar bilan shartnoma imzolashimiz kerak. Ochig'i ba'zi futbolchilar ketmoqchi. Agar biz yuqori saviyada bo'lishni istasak, unda bizga yuqori sifatli o'rinbosarlar kerak deya Van Dijkning so'zlaridan iqtibos keltirmoqda The Athletic nashri. Liverpool joriy mavsumda Premier Ligada 26 o'yindan so'ng 42 ochko bilan 6-chi o'rinda bormoqda. Barcelona Chiesa uchun ikki futbolchisini qurbon qilishga tayyor. Juventusning hujumkor yarim himoyachisi Federico Chiesa Barcelonaning nishonida bo'lib turibdi. Calcio Mercato Web xabariga ko'ra, Yevropa chempioni bilan shartnoma imzolash uchun Kataloniya jamoasi bosh murabbiy Xavi ikki futbolchi Usmon Dembele va Ferran Torresni qurbon qilishga tayyor. Agar ko'k anoranglilar fransuz va ispaniyalikdan ajralib qolsa, ularga italiyalik bilan shartnoma imzolash osonroq bo'ladi. Shu bilan birga ta'kidlanishicha, Juventus Chempionlar Ligasiga chiqa olmaslik xavfi ostida futbolchilarni sotishga majbur bo'lishi mumkin. Nufuzli Transfermarkt portali mutaxassislari 25 yoshli Federico Chiesani 60 million euroga baholamoqda. Platini Mbappe qayerda o'ynashini aytdi. Fransiya futbolining afsonasi Michel Platini yangi avlod vakili Kylian Mbappe'ning kelajagi borasida o'z qarashlarini ma'lum qildi. Avvalgi Kylian Mbappe PSG bilan Chempionlar Ligasida g'olib chiqishi va keyin boshqa klubga o'tishi kerak. Unga boshqa mamlakat futboli qiziq. Kylian Angliya yoki Ispaniyaga borishi mumkin, u yerda mazza qilib o'ynaydi. Faoliyatining yakuniy bosqichida AQShda to'p tepsa ham bo'ladi, dedi Michel Platini. 24 yoshli Mbappe'ning PSG'dagi faoliyati hamon turli munozaralarga sabab bo'lmoqda. Aksariyat manbalar PSG bu gal ham Chempionlar Ligasidan chiqib ketganidan keyin hujumchining klubdan ketishi haqida yoza boshladi. Kylianning parijliklar bilan amaldagi shartnomasi 2025-yilning yozgacha imzolangan. Unga asosiy da'vogar sifatida Real Madrid tilga olinmoqda. Shuningdek, hujumchi Manchester United va Chelsea nishonida ham turibdi. Real Madrid Holland uchun qancha to'lashi aniq bo'ldi. Manchester City'da porlayotgan Erling Holland Real Madridning asosiy transfer nishoniga aylanib bormoqda. Toto Fijayches nashrining ta'kidlashicha 22 yoshli norvegiyalik to'purarning keyingi jamoasi Real Madrid bo'ladi. Madridliklar 35 yoshli Karim Benzema o'rnini mashhur yulduzlardan biri egallashini istamoqda. Transfer mutaxassislarining ma'lumotiga ko'ra, qirollik klubi super to'purarni olish uchun 200 million euro sarflashga to'g'ri keladi. Tabiiyki, madridliklar bu summani pasaytirishga urinmoqda. Manchester City norvegiyalik futbolchini olish uchun Borussiyaga o'tgan yoz 60 million euro to'lagan edi. Xayr Shomurodov. Eldor Shomurodov to'p tepayotgan Spezia klubi A-seriyaning 27-chi tur uchrashuvini birinchi yakunlab, FIFA kunlari munosabati bilan berilgan tanaffusga birinchilardan bo'lib chiqib ketdi. Spezianing kamida 12 nafar futbolchisi turli mamlakatlar milliy terma jamoalari a'zosi hisoblanadi. Yana bir nechta iste'dodli o'yinchi o'z yurtining yoshlar terma jamoasiga chorlab oldi. Liguriya jamoasi rasmiy saytida Eldor Shomurodov bir necha futbolchilar qatorida o'z mamlakati milliy terma jamoasiga chaqirtirilganini rasman tasdiqladi. Eldor jamoasi bilan xayrlashib, O'zbekiston milliy terma jamoasi murabbiylari ixtiyoriga otlanadi. O'zbekiston milliy terma jamoasi navbatdagi o'quv mashg'ulot yig'inini Saudiya Arabistonida o'tkazadi. Bosh murabbiy Srejko Katanis bu yig'inga 24 nafar charm to'p ustasini taklif qilgan. Tabiiyki, ular orasida jamoa sardori Eldor Shomurodov ham bor. Yig'in davomida hamyurtlarimiz ikkita o'rtoqlik uchrashuvini ham o'tkazishi belgilangan. Dastlab Srejko Katanis shogirdlari 24 mart kuni Boliviya va 4 kundan keyin Venesuela terma jamoalari bilan o'rtoqlik
chorak uchrashuvlarda maydonga tushadi. Spetsiya matbuot xizmati asosiy tarkib o'yinchilaridan Yildor Shomurodovdan tashqari Balan Zola, Angola, Itan Ampadu, Wales, Albin Ekdal va Emil Holm Shvetsiya, Raymond Krolis Latviya hamda darvozabon Bartolomey Dragovskiy Polsha terma jamoasiga chaqirtirilganini ma'lum qilgan. Shuningdek, klub saytiga ko'ra Daniya yoshlar terma jamoasi Julius Bekni, Sloveniya yoshlar terma jamoasi esa Tio Sipotaga taklif yuborgan. Yana bir iste'dodli o'yinchi Salvatore Esposito Italiyaning 21 yoshgacha futbolchilardan iborat terma jamoasiga chaqirtirildi. Spetsiya bosh murabbiy Leonardo Semplich bu holatga quyidagicha izoh berdi. Har bir murabbiy chempionatga to'liq tarkib bilan tayyorlanishni istaydi. Lekin bizda xorijlik futbolchilar ko'p. Ular o'z mamlakati terma jamoasiga jalb qilingani sababli ular uchun xursandmiz. Biz vaqtdan foydalanib jarohat tufayli futboldan chetda qolgan o'yinchilarimizni tezroq safga qaytarishga harakat qilamiz. Mavsumni muvaffaqiyatli yakunlashimiz kerak, dedi Leonardo Semplich.